nazariye tahminler üstüne kurulgan. Darwin o'sha mikro adaptatsiyani makro evolyutsiyaga tahmin asos qilib olgan. Mikro adaptatsiya bor. Masalan, qishloqda, dalada ishlasangiz, rangingiz qorayib ketadi. Arab ülkelerde şunun için qorayib ketgan. Buna adaptatsiya deyiladi. Mana shundan demak moslashuv quyoshga teri moslashyapti mi? Qolgan a'zolar ham shunga moslashgan degan taxminni qo'ygan o'rtaga. Birinchi asos, taxminga suyanayotgan asos, kichkina adaptatsiya xolos. Mikro evolyutsiya deydi uni fanda. Shuni makro evolyutsiyaga asos deb bilgan. Endi u ma'lum alkash bo'lgan. İçib olib, kay bo'lib qilgan ko'p narsalarini. Shuning uchun uni gaplariga bizni e'tiborimiz yo'q. Xo'p, salomat bo'ling.